Kadr yo'q, kadr yo'q deydi. Kadrda hammasi menda ekanda. Fizikadan laboratoriya ishlarini tekshiryapman. O'quvchimda laboratoriya ishi chiqib qoldi. Mana yaxshi, tekshirib kelyapman. Dasturni yaxshi. Mana tekshirib kelyapman. Beshinchi laboratoriyaga o'tyapti. Mana hisob-kitoblarni yozgan, hisob-kitoblar bu yerda bajaryapti. Hisob-kitoblar bajaryapti. Endi laboratoriyaga xulosa yozish kerakda. Mana xulosa. Men Og'abekni fikriga qo'shilaman deyapti. Bu to'g'rimi xulosami, noto'g'ri xulosami? Xullas, bunday javoblarni ko'rib kalla загрузка qilmay qolyapti-da, asabni tinchlantirish uchun mana oldimga Ever suvlaridan olib qo'yibman. Bu suv asabni tinchlantiradida ham. Voh, voh, voh. Asab joyiga keldi. Bu daftarni chekkaga olib qo'yib, yana ishni davom ettiraveramiz.